Viloyat hokimining tashabbusi bilan barcha mahallalardagi uyushmagan, ishsiz yoshlar, boquvchisini yo'qotgan va ehtiyojmand oilalarning farzandlariga viloyat tashkilotlari rahbarlari biriktirilib berilgan. Urganch davlat universiteti rektori Urganch tumanidagi O'rta Dorman mahallasida o'ziga biriktirilgan yoshlar bilan uchrashib, ularga kompyuter, tikuv mashinalari va boshqa zarur anjomlarni topshirdi. Urganch davlat universiteti rektori Urganch tumani O'rta Dorman mahallasida o'ziga biriktirilgan yoshlar xonadonlarida bo'lib, ularning muammolari yuzasidan o'rganishlar olib bordi. Ana shu o'rganilgan muammolarni tizimli hal etish, mahalla yoshlarini hayotda o'z o'rnini topishlariga ko'maklashish, ularning bandligini ta'minlashga hissa qo'shish maqsadida mahalladagi yoshlar va ularning ota-onalari bilan uchrashuv tashkil etildi. Unda yoshlarning murojaatlaridan kelib chiqib, qiziqish va imkoniyatlari inobatga olingan holda tikuv mashinalari, kompyuter to'plamlari berildi. Uchrashuvda yoshlar va ularning ota-onalari bilan suhbatlashib, qanday yordam zarurligi haqida so'raldi. Rektor nafaqat o'ziga biriktirilgan yoshlar, balki ushbu mahallada joylashgan umumta'lim maktabi o'quvchilari uchun matematika, fizika, til va adabiyot, ingliz tili hamda IT to'garaklarini bepul tashkil qilib berilishini bildirdi. Urganch davlat universiteti o'qituvchilari tomonidan mahalla yoshlari qiziqishlaridan kelib chiqib, bepul kurslarda o'qitilishi yoshlarning ota-onalari tomonidan juda iliq qarshi olindi. Bugungi kunda og'ir toifamizda bizda 32 yoshimiz Urganch davlat universiteti rektorining biriktirilgan kompyuterlar, tikuv mashinalari hem işe joylashtirish, hem migrasiyadan yurgan yoshlarimizdan beri qaytarib işe girish bo'yicha muammolarni hal etib turibmiz. Bu og'ir toifada turgan yoshlarimizni qo'llab-quvvatlanishi ertangi kuni uchun, hem hayotda o'zini o'rnini topib ketish uchun ko'p yordam beradi. Uchrashuvda rektor yoshlarni faol bo'lishga, ota-onani qadrlash, axborot texnologiyalaridan samarali foydalanib, yurtimizning yanada rivojlanishiga hissa qo'shishga undadi. O'rta Dorman mahallasida yashayman. Urganch davlat universiteti rektori tomonidan bizga kompyuterlar sovg'a qilindi. Shu kompyuterdan foydalanib, kelajakda yurtima loyiq inson bo'lishga harakat qilaman. Buning uchun kompyuter ilmlarini ham puxta egallayman. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan tadbirda ta'lim olish, qonunchilikda yoshlar uchun belgilangan huquq va imtiyozlar, kasb tanlash masalalariga e'tibor qaratildi. Uchrashuvda yoshlarni qiziqtirgan ko'plab savollarga javob qaytarildi. Tadbir yakunida yoshlar o'z takliflari bilan faol bo'ldilar. Bu kabi muloqotlar ularning ma'naviy intellektual salohiyati va dunyoqarashini yuksaltirish, milliy qadriyat va an'analarga hurmat ruhida tarbiyalashga xizmat qiladi. Yoshlar muammolarni o'rganish va tizimni hal qilish jarayonlari davom etadi.